Bugun sizlar bilan magniy turlari haqida gaplashamiz. Bilamizki, magniy elementi bizning asablarimiz salomatligini ta'minlovchi, yurak va mushaklarimizning sog'lomligiga hissa qo'shuvchi elementlardan biri hisoblanadi. Shu paytgacha dorixona rastalarida magniyni demak, laktat, orotat formalari sotuvda boradi va bugungi kunda uni turlari juda ham ko'payib ketdi. Demak, magniyning turlari bu magniyni turli xil kislotalar bilan hosil qilgan tuzlari hisoblanadi. Demak, hozirgi kunda bizada sotuv rastalarida magniy sitrat, magniy taurat, glitsinat, malat degan formalar paydo bo'lgan. Bu magniyni turli xildagi organik ko'rinishdagi tuzlari hisoblanadi. Demak, magniy sitrat, agarda sizda o't pufagi bilan muammo bo'ladigan bo'lsa, oshqozon ichak sistemasida hazm qilish yaxshi bo'lmasa, qabziyat kuzatiladigan bo'lsa, sizga aynan magniyni sitrat formasi mos keladi. Siz magniy sitrat qabul qilish bilan birga o'zingizni asabiyligingizni ham davolashingiz mumkin, oshqozon ichakdagi problemalarni ham hal etishingiz mumkin. Keyingisi bu magniy taurat. Magniy taurat aynan yoshi katta insonlarga tavsiya qilinadi. Ya'ni qon bosimi, yurak qon tomir sistemasida qandaydir kasalliklari bo'lgan bemorlarimizga magniyni taurat shakli tavsiya qilinadi. Asabiy xonimlar, shu yerdamisiz? Shu yerda bo'lsangizlar, kelinglar, eshitinglar. Bu gap aynan sizlar uchun. Asabiy xonimlar uchun magniyni glitsinat shakli juda yaxshi yordam beradi. Agar siz jahldor, kechasi yaxshi uxlolmaslikdan qiynaladigan bo'lsangizlar, glitsinat shakli magniyni aynan sizlar uchun. Magniy malat. "Energiyam yo'q, holsizman, qo'limda, oyog'imda jon yo'q", deydigan hurmatli aziz ayollarimiz, ko'pincha ayollarimiz shikoyat qiladi bu muammo bilan. Ayollarimiz uchun magniy malatni tavsiya qilamiz. Magniy malat aynan bizni energiya bilan ta'minlab berishga yordam beradi ekan. Va bizada magniyni shunday bir turi borki, bu 5 ta tuzni bir vaqtda o'zini ichida saqlaydi, ya'ni ultramag preparati. Bu ham bizani tinchlantirishi, asablarimizni joyiga kelishi, kechda shirin uyqumizni, shirin tushlarimizni ta'minlab berishga yordam beradi. Endi sizlarga bir sirni aytadigan bo'lsam, bularni hammasi ham magniy tuzlari hisoblanadi va sizlarni asablaringizni mustahkamlashi, uyqularingizni yaxshilashga xizmat etadi. Emiziklilar va homiladorlar uchun ham birday foydali hisoblanadi. Muhimi, magniyni dozasini 300-400 mg dozadan kam iste'mol qilmasangizlar bo'ldi. Va qon bosimi past yuradigan qizlarimiz, masalan, 90-60 yuradigan qizlarimiz 400 mg magniy qabul qilayotganda sal ehtiyot bo'lishlari kerak, давление ni tushirib yuborishi mumkin. Magniy ichamiz va baxtli hayotda davom etamiz, azizlarim.